Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Andijon viloyatida aholining ijtimoiy-iqtisodiy hayoti, hududdagi kriminogen vaziyat, yoshlar o'rtasida jinoyatchilikka qarshi kurash, huquqbuzarliklarning oldini olish borasidagi o'rganishlar natijasida akademiya professori o'qituvchilari Qo'rg'ontepa tumanidagi 41-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini otalik qoldi. Bundan ko'zlangan maqsad maktab o'quvchilarini vatanga muhabbat, xalqqa sadoqat ruhida tarbiyalashga ko'maklashish, yoshlarni jinoyat yo'liga kirib qolishdan qaytarish, maktabda ta'lim sifatini yaxshilash hamda o'quvchilarni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasini oshirishdan iborat. Ayni shu maqsadni ko'zlab joriy yilning 12 fevral kuni Ichki ishlar vazirligi akademiya ning rahbariyati va professor o'qituvchilari tomonidan ta'lim muassasasida o'quvchilar bilan mahorat darslari akademiyaning 3-chi bosqich kursantlari ishtirokida yoshlarni ilm olishga, vatanni sevishga undovchi suhbatlar tashkil etildi. Uchrashuv yakunida maktabda tahsil oluvchi 5 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarga mavsumiy kiyim-boshlar tarqatildi. Shundan so'ng o'quvchilar o'rtasida vatanga xizmat, oliy saodat shiori ostida sport musobaqalari va intellektual o'yinlar tashkil etildi. Xususan futbol, voleybol, stol tennisi, shaxmat, shashka va bahodirlar o'yini kabi sport bellashuvlarida o'quvchi yoshlar o'zaro kuch sinashdilar. Shu bilan birga ta'lim muassasasining yuqori sinf o'quvchilari hamda Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyi o'quvchilari zakovat intellektual o'yinida o'zaro bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Musobaqa yakunida g'oliblar qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanishdi. Ishtirokchilarning barchasiga esdalik sovg'alari topshirildi. Chindan ham akademiya professor o'qituvchilari tomonidan o'tkazildi. Bu kabi keng qamrovli tadbirlar maktab o'quvchilarida vatanparvarlik tuyg'usini yanada yuksaltirib, ularni xalq manfaatiga xizmat qiladigan daxldor insonlar sifatida kamolga yetkazish bilan ahamiyatlidir. Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyida ichki ishlar organlari faoliyatiga qiziqishi bo'lgan umumta'lim maktablardan tashrif buyurgan o'quvchi yoshlar bilan ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. Tadbirda o'quvchilar litseydagi barcha shart-sharoitlar, o'quv jarayonlari bilan tanishib, o'zlarining qiziqtirgan savollariga atroflicha javoblar olishdi. Mazkur sayohat doirasida o'quvchi yoshlar ichki ishlar organlarida ishlayotgan xodimlarga qo'yilgan talablar, yaratilgan ish sharoitlari va imkoniyatlar bilan ham tanishishga muvaffaq bo'lishdi. Shuningdek, sayohat dasturida akademik litseyga o'qishga kirish va ichki ishlar organlariga ishga kirishda qo'yiladigan talablar, sport yutuqlariga erishgan akademik litsey o'quvchilari uchun yaratilgan imtiyozlar borligi, ajratilgan qabul kvotalar kabi savol-javob tariqasida davra suhbati ham tashkil etildi. Litsey o'quvchilari bilan maktab o'quvchilari qizg'in suhbat olib borishdi va maktab o'quvchilari tasavvurida Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyi yaxshi taassurotlar qoldirdi. Joriy yilning 10 fevral kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayubxon Rahmatullayev Andijon shahridagi 13-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib, farzandim uchun bir kun shiori ostida o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda ishtirok etdi. Tadbir davomida chet tillarini o'zlashtirish bo'yicha imtihonlarda qatnashib, xalqaro IELTS sertifikatlarini qo'lga kiritgan bir guruh o'quvchilarning ota-onalariga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Shundan so'ng yoshlar va voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish. Bunda maktab, ota-ona, mahalla hamkorligini yanada kuchaytirish maqsadida o'qituvchilar, ota-onalar hamda mahalla yettiligi a'zolari ishtirokida ochiq muloqot bo'lib o'tdi. Tadbirda ayrim yoshlar va voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar va unga sabab bo'layotgan omillar ildizigacha tahlil etildi. Tadbir davomida jinoyat sodir etgan ayrim yoshlarning achchiq qismati aks etgan ta'sirchan videorolik ham namoyish etilib, farzand tarbiyasida mas'uliyatsizlikka yo'l qo'yishning oqibati mana shunday fojiali yakun topishi mumkinligidan barcha ogohlikka chaqirildi. Ochiq muloqotda ota-onalar ham so'z olishib, o'quvchilarning ta'lim tarbiyasi borasida o'zlarining takliflarini o'rtaga tashladi. Tadbir so'ngida o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish va kasbga yo'naltirish tarbiyasi va o'qishida muammo bo'lgan o'quvchilarning ota-onalari hamda mahalla faollari bilan birga ishlab, muammolarni bartaraf etishga kelishib olindi. Bugun ichki ishlar va boshqa harbiylashgan tuzilmalar oldiga aholi bilan ishlashda yangicha yondashuv talabi qo'yilmoqda. Masalan, muomala madaniyati, shaxs psixologiyasini tushuna bilish mahorati kerak xodimga. Ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash departamenti hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi faoliyatda ayni shu maqsaddagi samaradorlikni oshirishga qaratilgan seminar-trening tashkil etdi.
Tadbirda viloyatdagi ichki ishlar sohasining yosh kadrlari bilan birga favqulodda vaziyatlar va Milliy gvardiya boshqarmasining ham xodimlari ishtirok etishdi. Shuningdek, viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi vakillari hamda Andijon davlat universiteti talabalari ham seminarning tinglovchisi bo'lishdi. Biz bir bo'lsak, yagona xalqmiz, birlashsak, vatanimiz g'oyasi ostidagi seminar treningda Andijon davlat universiteti psixologi aholi bilan ishlashdi, psixologik usullardan foydalanish mavzusida mahorat darslarini olib bordi. Treningda aholi bilan o'rnatiladigan muloqotning samarador usullari haqidagi tavsiyalar ulashildi. E'tiborlisi, muloqot jarayonida shaxslarning individual psixologik xususiyatlarini baholagan holda munosabatga kirishish muhimligi borasida mulohazalar almashildi. Shaxslar o'rtasida yuzaga keladigan nizolarni hal etishda esa yangi metodlardan foydalanish tavsiya etildi. Seminar trening yosh kadrlarning muloqot o'rnatish jarayonidagi bilimlarini boyitdi. Ortirilgan yangi tajribalar faoliyatda qo'l kelishi bilan e'tiborli bo'ldi. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi va patrul post xizmati boshqarmasi 4-chi tumanlararo atriyat xodimlariga kunduzgi xizmat oldi yo'riqnoma o'tkazildi. Yo'riqnomada 4-chi tuman atriyadining 12 nafar xodimlari ishtirok etdilar. Atriyat komandiri mayor Mirzayev Shavkatbek qo'l ostidagi xodimlariga tumanda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish hamda huquqbuzarlikka qarshi kurashish bo'yicha bir qator vazifalar topshirdi. Shu bilan bir qatorda xodimlarga ish vaqtida hushyor holatda ichki ishlar boshqarmasining amaldagi buyruq talablari asosida xizmat olib borishlari, yo'nalishdagi vaziyat bo'yicha har 20-30 daqiqada navbatchilik qismiga axborot berib borishlari, xizmat avtotransport vositalarini yo'l qoidalariga qat'iy rivoya qilgan holda boshqarishlari va biriktirilgan xizmat yo'nalishlaridan boshqa yo'nalishlarga ruxsatsiz chiqib ketmaslik hamda xizmat vazifalarini sidqidildan olib borishi tushuntirildi. Qo'rg'ontepa tumanida joylashgan Markaziy dehqon bozori hududida patrullik xizmati tashkillashtirilib, Milliy gvardiya xodimlari, profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda tuman markaziy bozorining har bir do'kon rastalariga kirib, ularni turli jinoyatchilik va huquqbuzarlik qurboniga aylanib qolmasliklari haqida ogohlantirildi. Mazkur profilaktik tadbir davomida Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda bozor hududiga video kameralar o'rnatish va qo'riqlash punktlariga ulanish bo'yicha targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borildi. Shundan so'ng kechki yo'riqnoma o'tkazildi. Unga ko'ra, tunda ko'ngilochar joylarda yoshlarni bemaqsad yurishlarini oldini olish va fuqarolarni jinoyat qurboniga aylanib qolmasliklari bo'yicha tushuntirish ishlari olib borildi. Joylarda bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi turli qoida buzarliklarni oldini olishga, yoshlarni to'g'ri yo'lga boshlash hamda aholi o'rtasida jinoyatchilikka barham berishga xizmat qilib kelmoqda. Probatsiya nazorat ostidagi shaxslarga ijtimoiy va huquqiy yordam ko'rsatish, nazorat qilish va ular bilan ishlashni raqamlashtirish yo'lga qo'yilib, dastlab probatsiya hisobiga olingan shaxslar bilan yakka tartibda suhbat o'tkazilib, ularga oid hujjatlar e-probatsiya elektron dasturiga kiritilib borilmoqda. Shuningdek, ular bilan mutaxassis psixolog ishtirokida suhbat o'tkazilib, ularning ijtimoiy psixologik portretlari, intellektual portret, sun'iy intellekt ekspress psixodiagnostika dasturi vositasida tuzilib, xulosasiga ko'ra, tuzalish yo'lida neytral, jinoyat qilishga moyil va jinoyat qilish xavfi yuqori toifalarga ajratgan holda, ular bilan kelgusida ishlashga kerakli mutaxassislar jalb qilish ishlari olib borilmoqda. Bugunga kelib mamlakatimizda insonparvarlik tamoyili eng oliy o'rinda turgani bois, shaxslarni jamiyatdan ajratmagan holda tarbiyalash borasida bir qator amaliy ishlar olib borilyapti. Xususan sudlar tomonidan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilinib, probatsiya nazorat ostiga olingan shaxslarni kelgusida takror jinoyat sodir qilishini oldini olish uchun birinchi navbatda ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish, mavjud muammolarni o'rganish va ularni ijobiy hal etish bo'yicha manzilli ishlar amalga oshirilmoqda. Ishsiz va kasb-hunarga ega bo'lmagan shaxslarni joylardagi monomarkazlar va kasb-hunar texnikumlariga yo'naltirilib, zamonaviy kasb-hunarli mutaxassislar tayyorlash orqali ularning bandligini ta'minlashga erishilmoqda. Olib borilayotgan ishlarga qaramasdan o'zlariga yuklatilgan majburiyatlarni bajarmay, yaratib berilayotgan ushbu imkoniyatlarni to'g'ri tushunmasdan, jazoni o'tash tartib-qoidalarini qasddan buzib, kelgusida takror jinoyat qilish ehtimoli yuqori bo'lgan shaxslarga nisbatan jazo muqarrarligi va qonun ustuvorligini ta'minlash maqsadida jinoyat ishlari bo'yicha sudlarga taqdimnoma kiritish orqali ularning jazolarini og'irroq turdagi jazolarga almashtirish choralari ko'rilyapti.
Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.